Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Cisco Packet Tracer dasturida oddiygina dastur ko'rib o'tamiz. Ya'ni ikkita kompyuterni qanaqa qilib o'zaro bog'lab, ular o'rtasida qanaqa qilib ma'lumot almashish kerakligi. Buning uchun biz mana kompyuterga o'tamiz. Oddiy ikkita kompyuter olaylik, personal kompyuter. Mana birinchisi, mana ikkinchisi. Endi ularni o'zaro bog'laymiz kabel yordamida. Ya'ni bizga crossover kabel, ya'ni bir xil qurilmalarni o'zaro bog'laydigan kabeldan foydalanamiz. Undan Fast Ethernet 0 ni tanlaymiz. Bunga ham xuddi shuni tanlaymiz, mana Fast Ethernet 0 ni. Ular o'zaro bog'landi, ya'ni yashil ranglik uchburchakda yashil rang bo'ldi. Ya'ni bular o'zaro muvaffaqiyatli bog'landi degani. Agar biz hozir shuni o'rniga mana unga temi tura qolaydi de, ikkita yana kompyuter olamiz de. Ularni endi boshqacha kabel bilan mana bog'lab ko'ramiz, mana Fast Ethernet 0. Unga Fast Ethernet 0 qo'yadigan bo'lsak, bu qizil bo'lib qoladi mana teskarmachasi. Uchburchakni teskarisi, ya'ni bu bog'lanmadi degan ma'noni bildiradi. Endi bizga bu kerak emas, bu misol tariqasida olodik. Mana o'chirib tashlaymiz. Endi mana ikkita kompyuter o'rtasida o'zaro aloqa qilishimiz uchun ularga IP adres berishimiz kerak. IP adres berishimiz uchun kompyuter ustiga bosamiz, desktopga o'tamiz, unda IP configurationga o'tamiz. Bundan esa mana IP adres deb yozib qo'yganmiz, IP adresga o'tamiz. IP adres beramiz. 192.168 misol uchun 10.1 deymiz. Va buningga o'tamiz. Mana o'zi 255 maska bersak bo'ldi. Bizga hozir hech narsa kerak emas boshqa. Bunga ham xuddi shu ishni qilamiz. IP adres beramiz. Faqat IP imiz tarmog'imiz bitta bo'lishi kerak. 192.168.10.1 i IP adresimiz ama birinchi bergan IP adresimizdan farqli ravishda bo'lishi kerak. Buni misol uchun 2 deb beramiz, 3 deb beramiz, farqi yo'q. Keyin unga ham maska beramiz. Endi ularni o'zaro bittasidan ikkinchisiga ping yuborishimiz mumkin mana. Ping deb yozamiz. Uning uchun 192.168.10.2 deb yozamiz. Chunki o'zi 10.1. Mana uje bordi bu yuborgan pingimiz, ya'ni ular o'rtasida aloqa bor. Endi bunisiga ham xuddi shuni yozib ko'ramiz. Ping deymiz bunga ham. 192.168.10.1 deymiz. Chunki uni o'zi, bu kompyuter o'zi 10.2. Mana bu kompyuterimiz o'zi 10.2. Endi 10.1 ga mana aloqa yuborishimiz uchun buni IP adresi esa 10.1. Mana bundan ham aloqa bor. Bundan bunga ma'lumot yuborish mumkin. Yoki bo'lmasa boshqacha yo'limiz ham bor. Misol uchun mana xat yuboramiz. Bundan bunga xat yuboramiz. Mana bu narsa o'z aslida mana bunda turadi. Mana knopkani bossa, mana yozuv chiqadi o'zi. Agar xat yuborsa, u muvaffaqiyatli borgan bo'lsa, success file deb chiqadi. Agar yuborgan xatimiz bormasa, u failed bo'lib chiqadi. Shu bilan bugungi darsimiz tugadi.